Hamma hammaga assalomu alaykum qadrli do'stlar, aziz vatandoshlar. Bugun sizlarga sal kengroq formatda video obzor qilamiz, chunki bu yerda remontli uyimiz bor, remontsiz uylarimiz bor, korobkali uylarimiz bor, rasrochkaga va naqdga sotiladigan uylarni ko'rsatib, qisqacha qilib o'tkaramiz. Video cho'zib ketmasligi uchun tez-tez gapirib, tez-tez ko'rsatishga harakat qilamiz. Demak, do'stlar, uyimiz Samkoch hududida joylashgan yangi novostroyka, 6 etajli dom, bu yerdan juda ham ko'p kvartiralarni chiqarganmiz sotuvga. Bugün ham şu yerdan nasip bo'lsa, birikta kvartirani ko'rsatamiz. Demak, 3 xonali kvartiramiz 6-chi etajda joylashgan, remontlik juda ham srochno sotilyapti, pul zarur, arzon narxda. Video oxirida narxlarini chiqaramiz. Keyin bir tomonni ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yerda yangi zdaniya tayyor bo'ldi. Buni oldin ko'rsatgandik. Bu yerda rasrochkaga korobka uylar bor. Xohlaganlarga remont ham qilib berishadi. 1 yillik rasrochkasi bilan narxlarini ekranda chiqarishga harakat qilamiz. Taxminan narxlarni aytib o'taylik. Yuqorilar 5 million 600 dan korobka holat. Yuqorilar 5 million 600 ming dan ekan korobka holatdagisi. Agar kim xohlasa buni remont ham qilib beradi, ustiga pul qo'shilishi mumkin. 1 yilga rasrochka. Keyin tayyor remont qilingan uylarimiz bor. Ular ham rasrochkaga beriladi 1 yil muddatga. Yarimini to'lasiz, qolgan yarimi 1 yil davomida to'lab borasiz. Bo'lmasam 3 xonalikdan boshlab uyimizni ko'rib chiqamiz. Uyimiz 6-chi etajda 91 metr kvadrat 3 xona remont qilingan, kirib yashashga tayyor. Juda ham srochno sotiladi do'stlar bu uyimiz. Srochno, juda ham srochno, pul zarur. O'shaning uchun iloji borsa videoni qo'llab-quvvatlab, like bosib, podlista qilib yuboringizlar, ko'pchilikka yetib borsin. Bu uyimiz juda ham srochno sotilishi kerak. Hozir 6-chi etajga ko'tarilamiz do'stlar. Bu oxirgi etaj, mansard emas, mansard yo'q bu domda. Lift yo'q, lekin bu yangi domimizda bu tomonda lift bo'ladi, narigi korobkalik domlarda. Do'stlar, 6-chi etajga ko'tarildik, mana podizd ko'rinishi. Demak, bu yerda 4 ta kvartira joylashgan. Ayoqdagilari, burchatka, devorlar kosmetika. Xonadonimizning kirish eshigi mana shu. Ichkariga kirganmiz. Bismillohir rohmonir rohim. Uyimiz palatsenli 3 xona do'stlar. Hol qismi bilan 4 xona deb atasa ham bo'ladi. Hol juda ham katta bu yerda prixoja. Remontlar devorda oboy qilingan, patologlar shakl qilingan gipsokarton bilan, polda laminat tashlangan. Hamma xonalarda mamnaq radiatorlar bor, isitish sistemasi dox kontrni katyol. Demak, xonalarni ko'rib o'tamiz. To'g'rimizdagi xona oshxona, sanuzul, vzrosli spalniya, zal va detskiy spalniya bo'ladi. Mana shu bolalar uchun yotoqxonani ko'rib chiqamiz. Bu yerda devorlar kosmetikchisi bo'lgan, vodoemulsiya qilingan. Mana patolog qismi ham poli laminat, radiatorlar qo'yilgan. Derazasi faqat zaldan tushgan. Keyingi xonasi bu zal bo'ladi. Mana bu zal bo'lyapti. Zalda ko'rinishi bu patologlar shakl qilingan. Deriz romlarımız akfadan, orkasta reşotkası ham bor. Mana bezapasını qilingan. Ve mana radiatorlardı. Bu zala dostlar. Uyumuzda umumi maydoni 91 metr kvadrat iken. Kadastr hujjatlari bor. Bu xona bo'ladi. Katalar uchun yotoqxona. Bu ham kosmetik remontda. Bu yerda ham derazamiz akfadan i reshotkasi bilan, orqasida reshotkasi bor. Mana radiatorlar. Patologi mana shunday ko'rinishda. Shkaf, spalniya, trimo qo'yilgan. Xo'p. Sanuzulni ko'ramiz. Sanuzulimiz mana shu joyda, bitta joyda joylashgan. Xavon tualet. Ayoqdagilar kafilda, devorlar ham kafil qilingan. Suv bu yerda muammosiz do'stlar. Mana patolog qismlari. Suvi pastyani bor. Mana suvi. Suvdan muammo yo'q. Endi oshxonani ko'ramiz, oshxonamiz. Mana kuxna garnitur qo'yilgan, faqat gaz plita qo'yilmagan ekan, vetishkasi bor. Mana dox kontrni katyoldi. Bu yerda moykasi, stiralni mashinka uchun joy mana shu joyda bo'ladi. Bu yerda xolodilnik uchun. Kuxnasi ham yaxshigina, mana bemalol bu yerga yana bitta stol qo'yish mumkin. Kuxnada ham deraza,
tomoni diga orqasiga reshotka qo'yilgan. Mana patologi. Mana shunday uyimiz Samkoch hududida joylashgan, 6-etaj, oxirgi etaj, lifti yo'q. 91 metr kvadrat. Mana remontlarni o'zingiz ko'rdingiz. 3 xonalik uy, xol bilan 4 xona bo'lyapti. Xo'p, uyimizning narxi 36 ming dollar savdosi bor. Bu uyimiz juda ham srochno sotilishi kerak do'stlar. Chunki sababi bor. Davolanishga pul kerak. 36 mingdan savdo qilinadi. Agar kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilamiz. Videoni loji boricha tarqatishga harakat qilamiz do'stlar. Sizlar yordamlaringiz juda ham kerak. Mana shu uy sotilishiga tarqalish uchun sizlar like, kommentariya bosib qoldirsangizlar ko'pchilik yetib boradi bu uyimiz. Endi keyingi uylarni ko'rsatib o'taman. Rasrushkaga beriladigan uylarni. Bizdan uzoqlashmang. Videoni kuzatishda davom eting. Do'stlar, 3-etajga ko'tarildik. Demak, bu yerda lift bo'ladi, mana lift joyi. 4 ta kvartira. To'rtalasi ham remont bo'lyapti. Bular hammasi rasrushkaga beriladi. Xohlaganlarga hozir chala ishlari bor. Bittasi pashti tayyor bo'lgan, shuni ko'rsatib o'taman sizlarga. Demak, bu uyimiz 2 xonalik uy, 50 kvadrat metr. Mana prixojani ko'rinishi, kafel qilingan ayoqdagilari, devorlar. Aboyda bu yerga oyna aytilgan ekan, oyna zakaz qilingan. Eshiklar zakaz qilingan, hali kelgani yo'q. Eshik biroz chala ishi bor uyda. Bo'lmasa uni bitqazib berishadi. Mana patologlari juda ham chiroyli remont bo'lyapti. Devorlari aboyda, pol qismi laminat qilingan, sanuzullar alohida ekan, mana bu yerda hojatxona bo'ladi. Bunisi vanna bo'ladi bu yerda. Xo'p. Mana bu joyimiz zal bo'ladi do'stlar. Mana zalni ko'rinishi. Bular sar o'zgarish kiritibdi uyga. Bu yerda devor bo'lish kerak, bular alohida xonalar bo'lish kerak. Hozir endi sal boshqacha bo'lgan. Zalni ko'rinishi mana shunday. Natijada patologlar, devorlar aboyda, pol laminatda. Bu yerda oshxonani ko'ramiz. Oshxona kuxonali garniturlar qo'yilgan, fartuk qismlari kafilda, gaz plita vitishga qo'yilgan va duv qontirni kat yo'q mana. Mana derazasi kuxonaniki. Devorlar aboy qilingan ekan, patologlar mana shunday ko'rinishda. Hozir spalniyani ko'ramiz. Yotoqxonani. Mana bu yerda yotoqxona bo'ladi. Bu yerga duv spalni kravat zakaz qilingan. Shunday mebelni bo'ladi, polnisi mana shuni mana shu joy uchun yasatiladi. Televizorga montaj qilingan, lyustra qo'yilgan. Mana shu bu 3-etaj do'stlar, rasrochkaga beriladi. Yarim pulini oldindan to'lov, qolgan yarimi 1 yilga rasrochka. Narxlari hozircha noma'lum do'stlar. Telefon qilasizlar, telefonda tushuntiriladi yana narxlari. Hali narxlari chiqqani yo'q bu uylarda, lekin rasrochkaga berishi aniq. Bu yerga eshiklar qo'yilgandan keyin narxlari chiqadi. Xuddi shunday bu yerda yana 3 ta kvartira bor. Ular ham remont bo'lyapti. Mana bu yerda ham hozir remont ketyapti. Bu yerda ham mana hozir ko'rsataman, chala ishlar bor, hali bu yerda ustoz ishlayapti. Mana bu ham 2 xonalik uy. Bu bir xona, 2 xona qilingan. Bu zal bo'lyapti. To'g'rimizda oshxona bo'ladi mana bu joyda. Mana oshxonaning joyi. Bunisi spalniya. Mana. Bu bir xonalik uy. 2 xona qilishgan. Devorlar aboyda. Sanuzulni joyi mana shu tomonda ekan, mana bitta joyda bo'ladi. Mana shunday do'stlar, agar kim mana shuni uylarda rasrushkaga olmoqchi bo'lsa, ekrandagi telefonlarga bemalol murojaat qilasizlar. Narxlari telefonda tushuntiriladi. Hozircha narxlari noma'lum. Narxlar chiqqandan keyin telefonda sizlarga tushuntirib boriladi. Manzil Samkoch hududi, Muljal Jasmin restoran desek ham bo'ladi, Samkoch avto desek ham bo'ladi. 4-chi raddondan 100 metr o'tganda desek ham bo'ladi. Shu fikr va takliflarni kommentariyada yozib qoldiring. Ha, aytgandek, bu domda yana korobka ham bor. Korobkalar 1 yilga rasrushkaga beriladi. Kim xohlasa korobka ham olsa bo'ladi. Fikr va takliflarni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.